Nima ki bu tog bo'lmadi? Chunki boshdan 6-seriyadagi xolodilniklar zanglamaydigan po'latdan ishlangan bo'lib, o'zida hech qanday iz qoldirmaydi. Bu xolodilniklar 682 litr obyomga ega bo'lib, shovqin darajasi 42 dB. Bu degani bor yo'ligi bilinmaydi. Xolodilnik bo'yiga 182 cm, eniga bo'lsa 84,5 cm. Yon tarafdan 75 cm. Narxi bilan veb-saytimizda tanishingiz mumkin. Bundan tashqari har qanday muzlatgich xarididan iyun oyining oxirigacha kichik maishiy texnika uchun 40% kashbekni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ishlatilgan puldan 40% sizga qaytib keladi. Shu bilan birga bizda umumiy xarid summasi uchun 22% gacha chegirmalar mavjud. Ya'ni 15% bitta xarid uchun, 18% ikkita mahsulot xaridining umumiy summasi uchun va 22% uchta mahsulot xaridining umumiy summasi uchun. Bosh hayot uchun yaratilgan.